Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, mana sizlarga video обзор larimni ko'rsatyapman. Hammasi zargar ishi, tillosiga birga bir lyuks kopiya. Hammasida zargar probalari bor, yuvib-yuvib taqiladigan, tillosiga birga bir tilloni qolipida chiqadigan chiroyli zargar ishlarimizni video обзор qilib beryapman. Bularni rasmlarini bittalab kanalga joylayapman. Kimga qanaqa выбор ma'qul kelsa, bemalol skrinshot qilib, belgilab, razmer bilan aniq aytsalaring, butun O'zbekiston bo'ylab, hatto Qoraqalpoqni eng chekka hududlarigacha 30 000 so'mga доставка sini jo'natib beryapman. Pochta ofislarigacha Fargo pochta orqali jo'nataman. 10 000 so'm bilan доставка larni qo'llariga olishadi. Bemalol zakaz qilishlaring mumkin. Hammasi наличие tovarlar.